1978-yilda Maykl Hard degan odam bir kitob yozgan. Bu o'zi Amerikalik odam. Dunyodagi 100 ta eng hayotga misol uchun ijobiy odamlarning hayotiga ta'sir qilgan umuman tarixda o'tgan 100 ta eng ulug' liderlarni ro'yxatini tuzgan. O'sha ro'yxatda birinchi bo'lib kimni qo'ygan? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qo'ygan. Nimaga o'zi bu odam musulmon emas. Bu o'zi odam misol uchun xristian, amerikalik. Lekin biz bilamizki, ya'ni amerikaliklarni mana shu tadqiqot qiladiganlarni yaxshi tarafi nima qiladi? Chestni ish qiladi. Xolis baho beradi. Emotsiyaga berilmaydi. O'zi misol uchun musulmonlarni yomon ko'rishi mumkin. Lekin hammasini o'rganib chiqib aytganki, ha degan bu degan odamda, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda hamma taraflama liderlik mahorati birinchi o'rinda turgan. Bu o'zi kitobida yozgan. Juda ham ko'p odamlar degan meni kritika qilishni boshladi degan bu ro'yxatdan keyin. Nimaga deb so'rashdi menga? Nimaga musulmonlarni payg'ambarini birinchi qilib qo'yding? Bu odam aytganki, men degan hamma taraflama qaraganimda bu odamni birinchilikka qo'ymaslikni iloji yo'q degan. Nimaga? Chunki din tarafdan ham, din arbobi sifatida ham, davlatni boshqarishda ham, ijtimoiy hayotda ham, oilani boshqarishda ham hamma taraflama bu odam o'rnak bo'lardi degan. Ya'ni bu hali Allohni Qur'onda aytib o'tgandek, sizlarga degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda eng yaxshi o'rnak bor degan. Buni ya'ni zamonaviy hayotda ham musulmonlarning o'zi emas, ya'ni musulmon bo'lmaganlar ham bu narsani tan olgan.